jismlar orasidagi o'zaro gravitatsion tortish kuchi mavzusini yoki mana shu bo'limni o'rganayotganimizda biz albatta ikkita narsani o'zaro farqini bilib olishimiz kerak bo'ladi bir biridan aniq farqlay olishimiz kerak shulardan biri massa hisoblanadi bu fizik kattalik ya'ni massa fizik kattalik bu e, kitoblarda berilgan ta'rifga ko'ra massa bu inertlik o'lchov birligi hisoblanadi inertlik o'lchov birligi yoki boshqacharoq aytganda buni soddaroq til bilan aytganda albatta kitobda bunday yozilmaydi massa bu borliqning yoki mavjudlikning son qiymati deyiladi mavjudlik moddiy mavjudlikning son qiymati mavjudlikning demak mana mavjudlikning son qiymati ham deyiladi son qiymati lekin rasmiy darsliklarda inertlik o'lchov birligi deyiladi ya'ni biz bilamiz massa nima olmaning massasi besh kilogram yoki odamning massasi yetmish kilogram deb aytamiz demak massa bizda kilogramda o'lchanadigan inertlik o'lchovi hisoblanadi massa endi massadan tubdan farq qiladigan boshqa bir fizik kattalik bor ana shuni farqlay olishimiz kerak bo'ladi bu ham bo'lsa og'irlik kuchi og'irlik yoki og'irlik kuchi deyiladi og'irlik deb yozib qo'ydim hozir bu yerga og'irlik nima ba'zilar og'irlik bilan massani bir narsa deb o'ylashadi ba'zan vazn bo'lib ham keladi og'irlik kuchi ham deyiladi og'irlik ham dedik vaziyatga ko'ra kelgusida ishlaydigan misollarimizning turiga ko'ra og'irlik yoki og'irlik kuchi yoki vazn deb atashimiz kerak bo'ladi men hozir bu yerda umumiy holatda og'irlik deb ketdim og'irlik bu aslida kuch massa kuch emas massa u mavjudlikning son qiymati moddiyatning mavjudligining son qiymati og'irlik esa bu kuch bu qanday kuch bu xususan og'irlik kuchi bu jismga ta'sir qiladigan ya'ni o'sha massaga ega bo'lgan biror jismga ta'sir qiladigan ta'sir qiladigan gravitatsion kuch hisoblanadi gravitatsion kuch hisoblanadi og'irlik kuchi yoki og'irlik va sizga ma'lum og'irlik bizda kilogramda emas balki qanday o'lchov birlikda o'lchanadi nyutonda o'lchanadi misol uchun massa va og'irlik kuchi orasidagi bog'lanishni yozmoqchiman masalan deylik mening massam 70 kg. m teng 70 kg bo'lsin mening massam ana endi butun olam tortishish qonuni formulasini yozamiz ya'ni nyutonning butun olam tortishish qonunining formulasini yozsak f gravitatsion kuch teng formulaga ko'ra avval g ni yozishim kerak bo'ladi kasr chizig'i hamda ana endi m 1 ko'paytirilgan m 2 ko'rinishida yozaman va r kvadrat bu yerda yana bir bor qaytarib o'tamiz avvalgi darsda avvalgi videoda aytib o'tgan edik mana bu katta j bu gravitatsion doimiy juda ham bir kichik son m 1 va m 2 o'zaro ta'sirlashayotgan ikki jismlarning massalari hisoblanadi r esa o'sha o'zaro ta'sirlashayotgan ikki jism og'irlik markazlari orasidagi masofa hisoblanadi yani ana endi bu yerda mening massam 70 kg deylik mana shuni m 2 deb olaylik shunda mana bu formulada mening massam 70 kg bo'lib mana bu yerga yoziladi endi siz bilasiz og'irlik kuchining boshqa formulasi bor edi avvalgi darsda ham aytib o'tdik uni u og'irlik kuchining formulasi bizda mg orqali yozilar edi ya'ni mana m ko'paytirilgan g desak ham bo'ladi mening og'irligim haqida gap ketayotgan bo'lsa mana m 2 deb yozdim shunda mana bu butun olam tortishish qonuni formulasining mana bu qismi bizda nimani berar ekan yoki nimani bildiradi erkin tushish tezlanishini bildirar ekan ya'ni g katta j gravitatsion doimiy r er, bu endi yerning radiusi m 1 esa o'z navbatida yerning massasi mana shu ifoda erkin tushish tezlanishini son qiymatini beradi va u to'qqiz metr taqsim sekund kvadratga teng m 1 yerning massasi endi mening og'irlik kuchim qanday ekan yani. yoki men yer sirtida turgan bo'lsam mening og'irligim qanday bo'ladi og'irligim teng mening og'irligim haqida gap ketyapti mening massam yetmish kilogram yetmish ko'paytirilgan to'qqiz butun o'ndan sakkizga to'qqiz butun o'ndan sakkiz metr taqsim sekund kvadratga yoki shu o'rinda aytib o'taman natijani yozishdan oldin biz yerning massasini va yerning radiusini olib kelib mana bu formulalarga qo'yib son qiymatlarini j ga katta j ga gravitatsion doimiyga hamda mening massamga ko'paytirganimizda ham mana bu ko'paytmaning qiymati kelib chiqqan bo'lar edi va bu o'z navbatida 686 yuz sakson teng ya'ni menga ta'sir qiladigan yer tomonidan bo'ladigan tortish kuchi 686 yuz sakson teng ekan bu mening og'irligim hisoblanadi og'irlik bu o'zgaradigan narsa vaziyatga ko'ra sharoitga ko'ra og'irlik bu o'zgaradi lekin massa o'zgarmaydi shuni yozib qo'yaman massa bu o'zgarmas kattalik hisoblanadi massa hech qachon demak o'zgarmas ekan o'zgarmaydi xususan klassik fizika qonunlariga ko'ra massa o'zgarmas hisoblanadi lekin og'irlik o'zgaradi mana bu og'irligim deb yozib qo'ydim bu yerdagi og'irligim haqida gap ketdi yerda ana endi mening og'irligim oyda umuman boshqacha bo'ladi og'irligim qayerdagi og'irligim oy sirtidagi og'irligim haqida gap ketyapti oy sirtida mening og'irligim olti yuz sakson olti nyuton bo'lmaydi sababi oyning massasi oyning radiusi yernikidan bir necha barobar kichik va taxminiy hisob kitoblarga ko'ra aytiladiki oy sirtidagi har qanday jismning vazni yer sirtidagiga nisbatan olti marta kichikroq bo'ladi bir taqsim oltini qo'ydim va mana olti yuz sakson olti neyutonga ko'paytiraman va bu taxminan bir yuz o'n to'rt neutonga teng bo'ladi demak mening og'irligim oy sirtida yerdagidan olti barobar kichik bo'lar ekan garchi mening massam o'zgarmas bo'lsada agar men oy sirtiga chiqsam o'zimni taxminan olti barobar yengilroq his qilaman bundan tashqari mening og'irligim yer sirtining o'zida ham o'zgaruvchan bo'ladi mana yerni tasavvur qilaylik yer sfera shakliga ega shar shakliga ega deymiz lekin yerning turli xil nuqtalarida erkin tushish tezlanishi aslida to'qqiz butun o'nda sakkizdan farq qiladi ya'ni turli qiymatlarga ega bo'ladi sababi yer aslida mutlaqo sfera yoki mutlaqo shar shaklida emas o'ydim chuqur joylari bor suvli joylar bor toshlari ko'p bo'lgan joy bor ya'ni tog'lar ko'p bo'lgan joy bor bu juda ham kichik miqdorda bo'lsada og'irlikka ta'sir qiladi ya'ni yer sharining ham turli nuqtalarida aslida og'irlik o'zgarib turadigan narsa hisoblanadi demak yozib qo'yaman og'irlik xoh oyda bo'lsin xoh yerda bo'lsin umumiy holatda og'irlik bu o'zgaruvchan fizik kattalik hisoblanadi o'zgarib turadi